qachon keladi, nechta keladi, qancha qilib berasiz degan savollarga bugungi videoda javob berib o'tamiz. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, parranda ishqibozlari, kanalimiz a'zolari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda va nihoyat mana Cerebrisi Adlerda salkam 1 oylik, ya'ni 23 kunlik jo'jalari kirib keldi. Hurmatli akalar, jo'jalarda holatiga diqqat bilan e'tibor berishingiz mumkin. 1 oylik jo'jalardan kam joyi yo'q g'ovda jihatidan. Lekin biz to'g'risini aytib 23 kunlik jo'ja deb sotamiz akalar. Mana holatdan. Xo'p, birinchi o'rinda manzilimiz haqida ma'lumot berib o'taylik. Farg'ona viloyati Rishton tumanida joylashgan. Dastlabki xizmatlarimiz esa Samarqandgacha kelishilgan holda qilib beramiz. Kimga mabodo kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Endi bu zotga yangi kirib kelayotgan, yangi qiziqayotgan obunachilarimiz uchun, kuzatuvchilarimiz uchun qisqacha ma'lumotini berib o'taman. Bu zot tuxum yo'nalishida, go'sht yo'nalishida va dekorativnilik yo'nalishi bo'yicha qolgan parranda turlaridan mutlaqo ajralib turadi. Sabab yiliga 240-260 ta atrofida tuxum beradi. Ya'ni bular dominant emas. Bular Adlerda Cerebrisi esa. Dominantlar bularga qaraganda ko'proq tuxum beradi. Chiroy jihatidan esa bo'ynida marjon qorasi, qanoti, dumida qoralari bo'ladi va xo'rozlari 4 kilogacha, makonlari esa 2 kg 8 gacha go'sht beradi. Xo'p, narxlariga to'xtaladigan bo'lsa, 23 kunlik jo'jalarimizning narxi 41 ming so'm. Bu yerda 250 ta atrofida jo'ja bor. Kimga nechta kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Optimga agar qiziqib, foydalanaman deydigan aka-ukalarimiz bo'lsa, ozgincha kelishtiriladigan joyi bor. Ya'ni bulardan serob, xudo xolasa ko'proq miqdorda xarid qilaman deydiganlarga ham qilib beramiz, ya'ni to'g'ri beramiz. Oldingi partiyalarimizda hurmatli aka-ukalar, sizlarga Cerebrisi Adler emas, dominant, ya'ni Sussex Adlerlarni tavsiya qilgandik va ko'rsatgandik. Ularda jo'jalari 15-aprel sanasida chiqdi, ya'ni 1 kunlik jo'ja. Xudo xolasa ular ham 1 oylikka yaqinlashib qolganda sotuvga chiqadi. U jo'jalar bilan bu jo'jalarning farqini sizlarga aytib o'tadigan bo'lsam, ko'rinish jihatidan deyarli bir xil. Ularda faqat qorasi nisbatan ko'proq bo'ladi, tuxumi qizilroq va tuxumlash foizi bunga qaraganda yuqoriroq. Bularning ustunlik tomoni esa bularga xaridorning talabi yuqoriroq. Sabab bularning marjoni tiniq ajralib turgan holatda bo'ladi. Kimgadir dominant, kimgadir Adler. Qaysi biri kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol buyurtma berishinglar mumkin. Hurmatli aka-ukalar, bizda hozirda Cerebrisi Adlerlarimiz bor. Mana ko'rinishlariga e'tibor berishingiz mumkin. Oyoqlariga mana jo'jalarning holati. Jo'jalarda vaksina privkalari hammasi bo'lgan. Endi sizdan qilinadigan e'tibor imkon darajasida beradigan suvingizni iliqroq suvdan foydalanishingizni tavsiya qilgan bo'lardik va ozuqasiga o'sha jo'ja 1 degan dondan beryapmiz. Shularni berib tursangiz, jo'jalar yaxshi unib o'sadi. Ya'ni ko'k o't, sovuq suv beradigan bo'lsangiz, jo'jalarda ichi o'tib qolishi mumkin. Bu pateriyaga olib keladi. Hurmatli aka-ukalar, sizlarga tavsiya etadigan va taqdim etadigan video roligimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Uloq boshlandi. Nimanidir top oldi, hammasi toshyapti. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.